Kundek yangi oydek ko'kka chiqdi kamalaklar, ko'kka chiqdi kamalaklar. Yozur kezar kamalaklar. Voy, deb yurdi salom. Mehmonlar, o'tiringlar. Qizlar beshik yo'ldoshsan o'zing Navruz. Ishlaring yaxshimi? Rahmat, shukur. Yaxshi bayramlaring bilan. Rahmat sizlarga. Salom alaykum. Bepul safar olaman. Yurtimizda bayram, katta bayram, qo'shaloq bayram. Xudo xohlasa, yana Navro'z bayrami, shuni izida mana Ro'zai Ramazon bayramlari, yurtimiz, elimiz tinch bo'lay, xalqimiz baxt saodatli bo'lay, Xudoyim. Bola chaqalarimiz o'ngay, o'skay, Xudoyim. Hamma uzoq umr, o'sha bayramlarni ko'pchilik ko'rishni istaymiz, tilaymiz hammaga. Yurtimiz va yurtboshimiz rahbarligida obod yurt bo'lg'ay, Xudoyim. Bundan Amin. İki Nevruz eyyamlarınız mübarek yok. Köp köpünü görüş nasip etse. Yurtbaşımıza aman olsun. Rahmat, rahmat. Hacı bu. Tamam. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, nuroniylar, opa singillar, aka ukalar, hammangizni Navro'z bayrami bilan tabriklaymiz. Navro'z bayrami hammaga baxt kelsin, sog'lik kelsin. Hammangizni sog'lik omonlik tilaymiz, elimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Hamma shuni sardorimiz shu bayramdan chiqmasin boshlari. Hammaga sog'lik omonlik tilaymiz. Tamam. Esselamu Aleyküm, hurmatli Şubat kanalı kuzatuvchilari, a'zolari. Yana Odilbekjon xizmatda, yana Odamboyga, Sultonga, Mirzaboyga savol beraman. Bugun bir ajoyib Ben Baxtiyar telefon etdim. ulug' oylarda Sug'urta telefon bilmadim. Navro'z bayrami. Hamma kuzatuvchilarni, guruh a'zolarini hammasini shu bayram bilan tabriklayman. Ko'p ko'p shunday bayramlarni ko'rish nasib qilaversin. Bayramlarni hammangiz yaxshi o'tkazinglar. Xudo xohlasa, tez yana ro'za hayiti bayrami. Ro'za hayiti ham yaqinlashib kelyapti. Ular shu bayramlarni ham yaxshi ko'tarinki ruhda ota bobomizni eslab ajoyib o'tkazish hammamizga nasib etsin. Navruz bayramımız bilan hammangizni chin ko'ngildan tabriklayman. Hamisha elimiz tinch bo'lsin, sog' salomatlik bo'lsin, baxtimiz yetmasin. Yurtboshimiz omon bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtimiz paroxatchilik bo'lgan, yurtimiz tinch bo'lsin. Nevruz geldi, Emel geldi dedi. Mana şu koşalak bayramlar aya. Koşalak bayramlar mübarek olsun. Nevruz eyyam mübarek olsun. Paklanış, tazalaniş yılı ayı değiller. Mana şu kutlu kadem bulup gelsin. Yerimize, yurtumuza rızk bereket, rızkını, berekeni alıp gelsin. Rızk berençlikte hırmanlarımız tolup taşsın. Dehkanlarımız işler revaç bulsun. Başımızdan binlerce rahmet, bayramlar mübarek olsun. Her Rahmat. bayram olsun. Rahmat. Odamlar, ey, odamlar! Eshitmadim demanglar! Eshitganlar jilmanglar! Yurtimizda Navro'z! Hamma Navro'z saylini! Odamlar, odamlar! Shiringlar sayilga tomon! Qo'shqirvozu xo'rozvoz, baxshi hofiz darvoza. Olamga nur sochgan elim, hayot gulshanida gulgun bahorim, istiqlol shu'lasi nur sochgan elim, Navro'zing muborak, O'zbekistonim. Xorazmiy siymosi yodimizdadur, Zamaxshariy ismu qonimizdadur, Al Beruniy dilda jonimizdadur, Navro'zing muborak, O'zbekistonim. Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, hurmatli tadbirimiz ishtirokchilari. Avvalo siz azizlarni ushbu sharqona yangi yil hisoblangan Navro'z bayrami bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Barchangizga sihat, salomatlik, uzoq umr, baxt, saodat tilab qolamiz. Aziz mehmonlar, hurmatli tadbirimiz ishtirokchilari, keling, ushbu Navro'z ayyomi uchun tashkil etilayotgan tadbirimizni ochib berish uchun so'zni Shovot tumani hokimi vaqtincha vazifasini bajaruvchisi Saidov San'at Qutlumuratovichga bersak. Albatta, gulbiroz qarsaklaringiz ostida. Marhamat. Avvalo sizni, azizlarni, ko'p millatli butun Shovot elini sharqona yangi yil Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Aziz yurtdoshlar, halovatli kunlarda tabiatni uyg'onib, jonajon diyorimizga barchamizni orziqib, sog'intirib kutgan Navro'z olami kirib kelmoqda. Ming yillar davomida ma'naviy hayotimizning ko'rki, ziynati bo'lib kelayotgan ushbu ajoyib, xosiyatli bayram bugun qalbimizda yana cheksiz quvonch va zavq bag'ishlamoqda. Mana shunday fayzli ayyomni tumanimizdagi fidoyi, mehnatsevar yurtdoshlarimizga yuksak hurmat va eng ezgu tilaklarimizni izhor etamiz. Sharqona yangi yil olamining qadami qutlug', barakali kelsin. Mana shu qutlug' kunda siz azizlarga sihat, salomatlik, baxt, omad, oilangizda tinchlik, xotirjamlik, fayz baraka tilayman. Muhtaram yurtboshimiz belgilab bergan aniq vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha tumanimizda qadrli tadbir ishtirokchilari, haqiqatdan ham Navro'z o'zining buyuk qudrati bilan tabiatni uyg'otmoqda. Olib borilayotgan islohotlar esa jamiyatimiz, oliyjanob xalqimizning ongi tafakkuri, beqiyos salohiyatini namoyon etmoqda. Saodat, bu baraka olib kelsin. Ona vatanimiz, farovon jonajon yurtimiz obod bo'lsin. Mehribon xalqimiz doim sog' salomat, omon bo'ling. Navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin. Jamoli, dilbaram qizlarning guldor ro'moli, yomg'irlar yog'adi asta.